Assalomu alaykum do'stlar. Hop, bugungi darsimiz table'larga bag'ishlanadi. Table endi o'zbek tilida jadval deyiladi. Endi biz boshida ham gaplashgandik jadvallar to'g'risida sal-pal. Endi hozir to'liqroq va chuqurroq sizlarga ko'rsataman nima maqsadlarda ishlatilinishini. Biz table hosil qilishimiz uchun nima qilardik? Oldin bizga kerak bo'lgan datadan masalan birinchi xohlagan bitta teng tanlab olib, insert ga kirib, mana table ni tanlardik. Keyin bu yerda my table has headers belgilab qo'yishimiz kerak. Keyin bo'lsa OK bosamiz. Mana biz xohlagan table, ya'ni jadval hosil bo'ldi. Buni maqsadlar bu bilan bemalol biz ma'lumotlarni boshqara olamiz. Men hozir sizlarga ko'rsataman. Bu oddiy jadvallardan nimasi bilan farq qiladi deganda, masalan bu yerga items deb yozadigan bo'lsak va pastga tushiradigan bo'lsak, ko'ryapsizlar, itemsda mana items ko'rinmayapti. Agar masalan shunaqa data ma'lumotlardan ko'p bo'ladigan bo'lsa, ya'ni boshidagi qismi ko'p bo'ladigan bo'lsa, xuddi mana unit cost, total, regionlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, biz farqlay olmaymiz. Agar pastroqga tushib, pastroqdagi datalar bilan ishlaydigan bo'lsak, qaysi biri items, qaysi biri total, qaysi biri cost bilmay qolamiz farqini. Bu tableda bo'lsa, ya'ni maxsus bu jadvalda bo'lsa, bemalol farqlashimiz mumkin. Masalan, mana qanchalik pastga tushganimiz bilan masalan bittasini tanlaymiz. Mana itemni tanlagan ekanman. Farqi yo'q, bu qancha pastga tushamiz, bariga hammasini mana tepada ko'rsatib qo'yadi. Xo'p, endi keyingi juda ham ajoyib funksiyasi bu ma'lumotlar bilan ishlash bo'ladi. Masalan, bu jadvalda nimani ko'rsatgan? Bu jadvalda masalan har xil mana item, ya'ni narsalar, desk, stol, keyin bo'lsa ruchka, shunga o'xshagan narsalar bor va ularni mana unit cost, ya'ni bitta donasini narxi berilgan. Agar bizga faraz qilaylik, mana desklarning narxi har xil bu yerda. Masalan, desklar yoki pensillarning narxi har xil. Endi faqat bizga bu yerda kerak bo'ladigan narsa masalan pen deylik. Faqat penni ko'rsatish uchun nima qilishimiz kerak? Mana itemda mana pastga tushirish belgisi turibdi. Bu yerdan mana faqat penni tanlab olamiz va OK tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda mana 5 ta pen turibdi, ya'ni har xil ruchkalar narxi. Xohlagan arzonini tanlaymiz. Masalan, $1.99 ekan. Mana shuni masalan olamiz. Kitirilsin. Endi xo'p, yana endi sonlar bilan ishlaydigan bo'lsak, sonlarda masalan sort smallest to largest qilsak bo'ladi. Ya'ni birinchi eng past narxdan boshlab eng tepa narxda tugaydi. Mana buni bosadigan bo'lsak, mana boshlanish narxi $1.29 dan boshlangan va oxiri mana $275 da tugagan. Xo'p, aytaylik, bizga masalan to'rdan tepa bo'lish kerak deylik. To'rdan tepa, ya'ni 1 lar 2 lar bizga kerak emas. Xo'p, unda nima qilamiz? Unda mana bosamiz va number filterga kirib, xo'p, bu yerdan eng pastga tushsak, custom filter turibdi. Va bu yerdan mana greater than, ya'ni bu yerda dan katta va teng,
teng emas yoki bo'lmasa teng yoki less than kamdan kam turibdi. Biza greater than, ya'ni dan katta. Nimadan katta? 4 dan katta bo'lgan narxlarni olamiz. Mana faqat 4 lar ketyapti, 4 dan tepasi ketyapti. Xo'p, menimcha yetarli degan umiddaman.